Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Bu video sal boshqacharoq. Bugun serioz gaplar bo'ladi. Shunga naushniklarni taqib olib, videoni oxirigacha ham ko'rishingizni maslahat beraman. Gapni boshlashimizdan oldin, oldingi videolarimizda bizni qo'llab-quvvatlab, videolarimizni yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga katta rahmat aytmoqchimiz. Doimo bor bo'linglar, joningizlar omon bo'lsin. Bugungi videoning maqsadi oldingi kunlardan xulosa chiqarish, shu kvartal natijalarini o'rganish. Kamchiliklarni keyingi kvartalda to'ldirish planini tuzish. Kanalni yanvardan beri tindirmoqmiz. Ya'ni, shu kvartal ichida 33 ta super foydali video chiqdi kanalda. Agar sog'liq masalasi sal qo'qiltirmaganida, video ko'proq bo'lardi. Ayb bizda emas, ayb COVID-19 da. To'shayga mixlanib qolib, bir oycha hech sezmay qolganlar. Hozirgi gapimni tasdiqlaysizlar degan umiddaman. Xullas, nima demoqchiman bugun? Kanal yosh, lekin stergeni kuchli. Qandoq desiz, kanal stergeni именно sizsiz. Shuni aytmoqchiman. Agar podpiskani bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'ying. Shunda yangi videolarni birinchilar qatorida ko'rasiz. Kanalimizga birinchi marta kirganlarni va bizani videomizni birinchi marta ko'rayotganlarni diqqatiga. Umuman trading temasidan uzoqda bo'lgan odamni ham o'rganishiga yetadigan ma'lumot bor kanalda. Agar ko'pirtirib o'rgan bo'lsam shu gaplarimga, o'zingizni fikringizni videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin va kanaldagi videolarni bir ikkitasini ko'rib chiqib, xulosangizni kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Bilasiz, har doim kommentariyaga javob qaytaramiz. Hozir bo'lsa, videodan chalg'imaymiz. Birinchi maqsadimiz o'tgan kunlardan xulosa chiqarish. Shunga bitta qilib, nimalarni o'rgandingiz shu kungacha deb so'ramoqchiman. Trading sohasini o'rganmoqchi va nima qandoq ishlashini bilmoqchi bo'yotganligi. Hammasini shu kungacha alohida-alohida qilib yozib tushuntirib kelyapmiz. Kim shu paytgacha o'zi uchun kichkina konspekt qo'yotdi. Farqi yo'q, elektronli variantdami yo bo'lmasam qog'oz ruchkami. Xullas, nima bunaqa so'rayotganimiz sababi mashhur spiker Itskak Pintasevichi gapi bor. O'qib bilganingizda yoki ko'rib bilganingizda hech bo'lmaganda daftaringizga yozib qo'yib, 3 marta takrorlamasangiz yoki bo'lmasam kamida 3 kishiga bilgan narsangizni tushuntirmasangiz, bu sizni vaqtingizni bekor ketayotganini bildiradi. Xoyita degan gaplarim hammaga tegishli emas. Gapimdan xafa bo'lmang. Prosta sizni foydangiz uchun gapiraman, do'stim. Videolar shundoq ham chiqyapti-yu. Libo vaqt ko'rib olaman deb o'ylayotganlar diqqatiga. Bir tomondan gapinglar to'g'ri, video kanalda doimo bo'ladi. To'xtab qolmaydi bundan keyin ham. Bu haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Prosta vaqt ketyapti, do'stlar. Bir xil odamlar video tekin ekan deb qadriga yetmaydi. Bu turgan bitgan narsa. Biz faqat sotib olgan narsamizni qadriga yetamiz. Tekin narsalarni qadriga kamdan kam yetamiz. Buni hammasi infotsiganligiga oson o'lja bo'lishiga sabab bo'ladi. Hozir men sizga shu tekin deb o'ylayotgan narsalarning summasini primerni hisoblab aytaman, xo'pmi? Misol, bitta oddiy videoni chiqarish kamida 50 yo 100 dollar deylik. Bu hali 3 minutdan 5 minutgacha bo'lgan videolarni aytaman. Unda ham trading va образование temasiga taalluqli bo'lmagan ko'ngilochar videolarni chiqarishni aytaman. To'g'ri, ularga ham vaqt kerak, topib chiroyli qilib chiqarish uchun. Men prosta ularning orasidagi farqni tushunishingizni xohlayman. Qaysi biri cho'ntagingizga ko'proq foyda olib keladi? Video montaj, azvuchka, shunga o'xshagan narsalar bilan shug'ullanayotganlar tushunadi mani gapimni. Bizani videolar uzunligi 5 minut, 10 minut, 20 minutligi ham bor. Keling, o'rtacha 10 minut deylik. Kanalda 30 ta video, o'rtacha 10 minutdan 100 dollar har bitta videoning summasi deb bo'lsa, hisoblash qiyin emas. Qancha summani shunday auditoriyamizga olib sovg'a qilganimizni. Bu hali ketqizgan vaqt, kuch, apparatura, shunga o'xshash narsalarni aytmoqmiz. Aytgancha efir bor hali. Haftasiga 5 kun, dushanbadan jumagacha biz aloqadamiz. Agar men noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, infotsiganlarning qo'liga tushib qolib, ularni 1 tenga qimmat kurslarini 300 dollardan 1.5 ming dollargacha sotib olganlar bilishadi. Kimma videolarida ma'lumot ko'pligini. Prosta biz sal vaqtliroq boshlamaganimiz infotsiganlarga kayf bo'ldi. Bu narsalarni prosta aytayotganim yo'q. Radnoylar, oldinglardan o'qiyotgan ma'lumotlarni qadrsiz deb o'ylamasligingiz uchun aytaman. Bu videoni to'g'ri qabul qilinglar. O'zingizga azgina rahmingiz kelsin. Nima qilasiz ularni cho'ntagini semirtirib? Ochiq ma'lumotlar bor-ku, oling, ishlating. Menga sizdan bir tin kerak emas. Baribir yaratgani berganini bandasi bera olmaydi. Men sizdan faqat iloji boricha kanalimizni ko'proq do'stlaringiz bilan bo'lishishingizni so'rayman xolos. Qandoq biz bilan bog'lanishni bilmayotganlar diqqatiga. Faqat Instagram do'stlar. Aytgancha, Instagram storieslarida bizni videolarimizni bo'lishgan do'stlarimizga alohida katta rahmat. Kelinglar bunday qilamiz. Siz taklif qilgan har bitta odam bizga ularni kim chaqirganini, ya'ni sizning nomingizni aytsa,
Biz shu narsalarni yozib qo'yamiz va keyingi kvartal hisob kitobida bizani komandadan aktiv ishtirokchilarga alohida sovg'alarimiz bo'ladi. Traderlarni krugi unaqa katta bo'lmasa ham o'zini krugi bo'ladi. Chunki misol, mana siz tradersizda zubnoy vrach yoki elektrik bilan ko'p gaplashtira olmaysiz-ku, to'g'rimi? Bir-biringizni semeylan tushmaysizlar baribir. G'ibat mibat qilishni gapirmayman, g'ibat qilish kasb tanlamaydi. Misol, men bu kanalni boshlashimdan maqsadim ham shu. O'zimga yetarli krugi yig'ib olib, shular bilan ishlash va doimo aloqada bo'lish. O'tgan kvartal natijalarini o'rganish. Hozir sizlar bilan texanaliz temalarida yuribmiz, to'g'rimi? Kimga ma'lumotlarimiz tushunarsiz bo'ldi? Shularni lichkamizga yoki kommentda yozing. Kimga kommentariyasi ko'proq layk va boshqa ishtirokchilar tomonidan shu kommentda qo'llab-quvvatlansa, bilingki, keyingi videolar shu temalarda bo'ladi, xo'pmi? Yaqinda hamma videomizni numeratsiya qilib chiqamiz, ketma-ketligini. Prosta ko'pchilik videolarimizni ketma-ketligida adashishayotgan ekan. Keling, bundoq qilamiz. Har bitta videoni o'zgartirmaydi. Sizga shu videolarimizni ketma-ketligini ro'yxatini Telegram kanalimizga yoki shu videoni ostiga qoldiring. Nima deysiz? Nimalar haqida gap borayotganligini tushunmay qolganlar uchun aytaman. Dadosh, Signal chat oching deyotgan do'stlarimizga, Signal chat bu sizni hech nimaga o'rgatmaydi birinchidan. Ikkinchidan, biza o'zi boshidan qarshimiz unaqa chatlarga. Bizani niyat umuman boshqacha. Keling siz videodagi ma'lumotlarni yaxshilab o'rganib olingda, men ikkita guruhga o'chaman. Etta hamma o'zini natijalari va tajribalari bilan bo'lishadi. Ikkita guruhga bo'linishimizning sababi xotinasiz. Birinchi guruhda hamma boshlang'ichlar bo'ladi. Primerna 1-2 oygacha natijalariga qarab qolishadi. Keyingi guruhda uje ancha adekvatni ishlashni o'rganganlar bo'ladi. Oldindan aytmoqchiman, urush janjal qiladigan asabi buzuq o'rtoqlarimizga uspokoitilni ich olamizdi, keyin guruhga qo'shishimdan oldin 1-2 savol javob bo'ladi, xo'pmi? Nimaga desiz? Chunki guruhimizda nafaqat bolalar, aksincha qizlar ham bo'ladi. Shunga hamma bilan erinmasdan birma-bir gaplashib, keyin qo'shaman. Uyalish kerak emas, mana moddiy odamman sizga o'xshagan. Bunaqa qilishimizning yana bitta sababi aniq mana guruhimga qo'shilayotganingizni ovozimni eshitib amin bo'lasiz. Bu yana anu mashinikligiga qo'liga tushib qolmasligingiz uchun aytaman. Kim rozi bo'lsa, hali xabarini Telegram yoki Instagramda chiqaramiz. Kamchiliklarni keyingi kvartalda to'g'irlash planini tuzish. Xullas, kamchiligimizni to'g'risida aytsak, kamchiliklar bor. Bu birinchidan yozilgan materiallarda ko'p xatolari bo'lishi aniq. Bu qanaqa material desiz, videolarimizda bugun chiqsa, ertaga uni yozma varianti Telegramimizda chiqadi. Mini kitob desa ham bo'ladi. Orfografik xatolariga to'xtasak, biz birinchidan o'zbekcha o'qishimizga qaramasdan ona tili adabiyot fan doktorligiga nomzod emasmiz. Shunga xatolariga ahamiyat bermasdan kerakli ma'lumotlarni olishga harakat qilingda, xatolarni qidirishga emas, xo'pmi? Ikkinchidan gapirishimda aksent bor. Buni rad etmayman. Agar videolarimda aksentim tufayli biron bir so'zni yutvorsam yoki notanish so'zni eshitib qolsangiz, nima dedi demasdan subtitrni yoqsangiz, pasti hamma videolarimizda subtitr bor, yordam bo'ladi. Uchinchidan, agar videolarimizda sekin gapirayotgandek ko'rinsam, YouTube videolarni tezlashtirish funksiyasidan foydalansangiz bo'ladi. Biz ham misol ko'p videolarni x2 tezligida ko'ramiz. Yana kim shunaq qiladi? Kommentda yozing, bizga qiziq do'stlar. Bugungi gaplarimizni esingizdan chiqarmang. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan dado bo'ldi. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.